Assalomu alaykum hamaga. Eng arzon Matiz narxlari bilan birma-bir tanishamiz. Undan boshladik. Bu Matiz bor ekan, Toshkentda turibdi, yili 2003-yil, narxi 2500 dollar deyilyapti, yana o'tib beradi. Mashina haqida hamma ma'lumotni egasidan so'rab olasiz telefon orqali. Telefon raqami 99lik kod bilan 142 81 42. Oq Matiz sotiladi. Samarqandda turibdi hozir. Yili 2004-yil, 160 ming kilometr yurgan probegi. Narxi 2500 dollar deyilyapti, yana savdolashsa kelishtirib beradi. Telefon raqami 90lik kod bilan 224 24 64. İkinci qo'l mashina ekan, faqat naqdga sotiladi. Taksi qilishga mo'ljallangan sariq Matiz sotiladi. Yili 2005-yil, 160 ming kilometr yurgan Pollux Matiz 25 million so'm aytilyapti. Yana savdolashsalarni kelishtirib beradi. Hozir mashin Nukusda turibdi, Qoraqalpog'istonda. Telefon raqami 99lik kod bilan 717 47 46. Qolgan ma'lumotlarni egasidan so'rab olasizlar. Matiz sotiladi. Qoraqalpog'istonda turibdi, Beruniy shahrida. Yili 2002-yil, 268 ming kilometr yurgan. 23 million so'm deyilyapti. Hadavoy motori yaxshi. Pollux Matiz ekan. Mashinga udar bo'lmagan. Faqat bir asvijit qilish kerak mashinda, rangi sal uchib qolgan. Hop, telefon raqami 97lik kod bilan 353 52 24. Taksi qilmoqchi bo'lganlarga tayyor Matiz bor ekan, toza mashin. Yili 2006-yil, 535 ming kilometr yurgan, 2500 dollar deyilyapti. Yana savdolashsizlar kelishtirib beradi. Farg'ona viloyatida turibdi mashin. Motor hadavoy yaxshi turibdi, motori moy yemaydi. Antifrizda ekan. Bitta ozgina aybi bor ekan, 600 ming so'm bilan bitadigan kichkina aybi bor ekan. Qolgani hammasi toza. Telefon raqami 91lik kod bilan 661 44 83. Yana bitta sariq Matiz bor, Xorazmda. Yili 2010-yil, 310 ming kilometr yurgan. Matiz Best 2500 deyilyapti, yana savdolashasizlar kelishtirib beradi. Holati o'rtacha, yurib turgan Matiz ekan. Endi qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'raysizlar. Telefon raqami 90lik kod bilan 432 43 21. Oq Matiz bor ekan, Siroshni sotiladi. Navoiy viloyatida turibdi. Yili 2002-yil. 26 million so'm narxlanyapti, yana savdolashsa kelishtirib beradi. Mashin urilmagan, motor qilingan ekan, akkumulyator almashtirilgan.
Balonlar holati yaxshi, saka diskga qo'yilgan. Umumiy olganda yaxshi mashin. Telefon raqami 97lik 368 69 68. Qolgan ma'lumotlarni egasidan so'rab olasiz. Sariq Matiz sotiladi. Jizzaxda turibdi hozir. Yili 2004-yil, 26 million so'm deyilyapti. Taks qilingan, probega ham anchagina bo'lib qolgan, shuning uchun anig'ini bilmaganimga yozmadim. Telefon qilib so'rab olasizlar hamma ma'lumotni. Telefon raqami 91lik 568 82 66. Yana bitta Matiz sotiladi. Sroshniga Toshkentda turibdi. Suyagi butun mashinda, faqat kuzovda ishi bor ekan. 4 ta balon yangi, yaxshi holati, motor, hadavoy yaxshi holatda turibdi. Xo'p, yili 2004-yil, 650 000 km yurgan. Probega 2550 dollar narxlanyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Telefon raqami 97lik 401 04 66. Sroshni Matiz sotiladi. Rangi gilos rang. Xo'p, Navoiyda turibdi bu mashina. Yili 2006-yil, 89 000 km yurgan probegi. 27 million so'm deyilyapti. Savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Sroshni sotilar ekan. Holati yaxshi umumiy olganda. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'ray olasizlar. 93lik kod bilan 434-03-05 raqamga bog'lanib gaplashasiz. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna what's left. And on we'll go. Oq Matiz bor, Termizda ekan. Xo'p, yili 2002-yil, 27 million so'm naqdga sotilar ekan. Gaz o'rnatilgan oq Matiz. Oq Matiz sotiladi. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida ekan. Yili 2005-yil, 166 000 km yurgan. 28 million so'm deb aytilyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Mashinaning holati zo'r. Bitta-ikkita joyiga kichkina kraskalari, petnolari bor ekan. Qarab minilgan mashin. Telefon raqami 94lik kod bilan 535 19 91. Matiz Navoiy viloyatida turibdi. Yili 2005-yil, 250 000 km yurgan. Bu Matizni 4 oy sariqqa bo'yab, yana o'zini holiga qaytarilgan ekan. Kraska yaxshi, polni kraska qilingan ikki marta. Urilgani uchun emas, shu sariqda taksi uchun qilib, yana qaytarib o'zini rangiga qaytarilgan. 2600 dollar deyilyapti. Hadavoylari yaxshi ekan. Telefon raqami 93lik kod bilan 319 71 61.
Qoraqalpog'istonda Matiz bor ekan, Chimbay degan joyda. Yili 2004-yil, 360 ming kilometr yurgan, 27 million so'm aytilyapti. Savdolashasizlar, metani bor, holati yaxshi ekan. Telefon raqami 93lik kod bilan 208 11 39.